Toshqabuloq, Jamol Domloğlu. Erkin Bolvon, baskimarlarimizga toyiga. Chaqmoqqa sol boyvon chaqmoq. Erkin Bolvon. Qaram, Baxt Bolvon, Qozog'iston. Chordara qora ko'krak Baxt Bolvon qana, Bobur Shoh. Samarqand Urgut. Turonjonaga Fayziyevning Adidas nomlari bilan ko'tar yuqoriga. Erkin Bolvon. Yo'q, ko'k osmonmi? Sardobamizga qorakamizning ko'k osmon nomlari bilan. Erkin Bolvon, Sardoba Muzaffar akamizning ko'k osmon nomlaridan basketbolimizga to'yiga chaqiruv Bobur Shoh. Bobur Bolvon Mahkam Nuray. Samarqand ligi projektiga Fayziyevning Adidas nomlari bilan. Qana ko'tar yuqoriga nomi tuya. Qana Mahkam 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 Bobur Shoh. Bobur Bolvon Mahkam bo. Samarqand ligi projektiga Fayziyevning mashhur Adidas bilan. Toygalmashmaydi Bobur Rahmonga, borib kelarsiz-a? Borasiz, bir televizor, bir gilam 200, qaytish tuya. Yana tuya do'stlar. Sardoriya Malik mashhur polvonimiz Bobur Shoh, Bobur polvon. Samarqand Urgut. Murojaatga Fayziyevning Adidas nomli mashhur otlari bilan. Bobur polvon. Murojaatga Fayziyevning o'zi kelar faqat. Murojaatga Fayziyevning Adidas nomlari bilan. Çırağıyla taşıdım, bütün varlığa taşıdım, amalarını bilsin. Bobur Shoh, Sardoriya Malik.